Aslan boy, assalamu alaikum. Qaniz. Yaxshi, o'zingizchi? Xo'p, salomat yuribsizmi? Ha, to'liq ismingiz Aslan to'g'ri. Aslan siz. Karochi, Aslan boy. Men sizga qizlarning qasamini eshitdim-da. Agar o'sha qasam rost bo'lsa, afsuski siz meni videomga qatnashmaysiz. Aslan boy, men eshitishim bo'yicha siz oldin qatnashgan videolaringiz anlatgan paytida uxlab qolarkansiz. O'sha rostmi? Hop. Aslan boy, o'zingizni to'liq tanishtiring. Sixir bo'laman. Sixir, bir gaz bo'l. Nima? Aslan boy, afsuski biz sizni videoga qatnashishga ololmaymiz. Voy, nima deya? Ortiqcha savollar bermas iltimos. Zo'r taqsir, kechiring. Karochi, Aslan boy, ana eshik chiqib ketsangiz bo'ladi. Voy, nima deya? O'zim borib chiqarib yuboraymi yo sen chiqib ketaverasizmi? Hozir shu savolda meni tashqariga chiqarasizmi? Ya, menga qiziqmasiz. Bo'lib ketsangiz ham farqi yo'q.